Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalamu ala rasulillah. Savol beribdilar. Bir oilani bilaman. Er xotin 3 ta farzandi bor. Ayol musulmon ayol, lekin erkak esa Allohni tan olar ekanda, lekin Muhammad alayhisalomga iymon keltirmas ekan. Qur'oni Karimni tan olmas ekan. Gapiradigan nasroniyga o'xshab turadi debdilar. Endi bu oilada yashashi bu er xotinni to'g'rimi? Bular biz oldin aytdik, er xotin sanalinmaydi. Bu hali nafaqat bu payg'ambarimizni tan olmagan. Benamoz erkak bilan namozxon ayol o'rtasida nikoh tabiiy ravishda buziladi. Alloh unga qonunni qo'yib qo'ygan. Siz xohlang, xohlamang buziladi. Buni tushunish uchun mana Allohning bir qudratini bir tushuninglar. Allohning shariati Allohning qudrati bilan bo'ladi. Ya'ni, masalan bir insonga Alloh taolo mana o'l deb buyruq qilyapti, shu odam o'lyapti. Siz dod o'ylaysizmi, xohlaysizmi, xohlamaysizmi, shu odamning joni chiqib ketyapti, tamom. Siz qolaverasiz yig'lab siqtab. Alloh shuni qonun qilib qo'ydimi, shu narsa tabiatda sodir bo'ladi. Shariatda ham xuddi shunday. Alloh bir narsani qonun qilib qo'ydimi, siz xohlang, xohlamang shu narsa sodir bo'ladi. Alloh shariatda qonun qo'ydi. Benamoz bilan namozxon o'rtasida nikoh yo'q dedi. Buni dalili qani desa aytdik buni. Necha martalab dalilini aytdik, buni to'g'risida darslar chiqardik. Bu siz xohlang, endi xohlamang o'rtada nikoh buzib qolaveradi. Endi bu odam agar payg'ambar alayhisalomga ishonmayman deb turgan bo'lsa yoki shak qilsa, hali ishonmasdi qo'ying. Shak qilsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga, buni hech qanaqa dini qolmaydi. Allohga ishongan odam dindor bo'lib qolavermaydi. Allohga ishongan odam musulmon bo'lib qolavermaydi. Shayton Allohga ishonmaydimi? Ey Robbim deb gapirgan shayton. Alloh Qur'onda aytgan buni. Robbi deb gapirgan. Ey Robbim degan. Bu shaytonni lekin musulmon qiladi. Shayton yoki musulmonmi? Kim shayton musulmon bo'lsa kofir bo'ladi. Shayton kofirlarning raisi. Nima bilan kofir bo'lgan shayton? Allohni tan olgan, Allohga shirk ham keltirmagan hattoki shayton. Ya'ni masalan Allohga qo'shib boshqa narsaga sig'inmagan shayton. Shayton nimaga kofir bo'lgan? Allohning buyrug'ini qilmayman degan. Shuning uchun kofir bo'lgan. Buni qanaqa kufr deyiladi? Kufrul iba. Ya'ni Alloh buyurganda qilmayman deyish kufr deyiladi. Bu odam ham Alloh taologa ishondim desa-da, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirmasa, bu odam Allohga ishonmadi deyiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, bu hali payg'ambar alayhisalomga ishonmaslik turlari tursin. Rasululloh hadisda aytganlarki, "Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i." Agar Musa payg'ambar tirik bo'lganda, menga ergashishdan boshqa chorasi qolmasdi deganlar. Bu kim hali? Musa payg'ambar tirik bo'lganda deyaptilar. Shuning uchun mana qiyomatda alomatlardan biri Iso alayhisalom osmondan tushishligi. Ahli jamoat e'tiqodi biz shunga iymon keltiramiz. Iso alayhisalom tushganda kim bo'ladi? Payg'ambar bo'lib tushadimi? Yo'q. Rasululloh payg'ambarlarning xotimasi Iso alayhisalom payg'ambar alayhisalomga iymon keltirgan oddiy bir ummat bo'lib tushadi. Buning dalili u kishiga shuning uchun ham imomga o'ting deyilganda imomga o'tmaydilar. Toki odamlar o'ylab qolmasinki yangi payg'ambar keldi deb. O'zlaring sizlar bir-birlaringni imomisizlar deb imomga o'tkazib, o'zlari orqada iqtido qilib turadilar. Bu odam shuning uchun kofirligida shubha yo'q agar aytilayotgandek bo'lsa bu ma'lumot, payg'ambarimizga ishonmayman degan bo'lsa yoki shak qilsa, yuqorida aytganimdek, shak iymondan chiqaradi. Bu odamning iymoni qolmaydi, nikoh o'z-o'zidan o'rtada yo'q. Agar Allohga iymon keltirgan bo'lsa, endi bu ayol ham bu yerdan chiqib ketishligi kerak bo'ladi. Bu unga nomahram. Har kuni yashagan kuni bu gunohkorlik bilan o'tayotgan bo'ladi. Allohu a'lam.